Alo. Assalomu alaykum. Pochcha? Ha, xola. Men Shodiman. Ha, Shodiya. Uyda Xola, uydamisan yo qayerdasan? Uydaman, uyda. Ha, uyda bo'lsang, men o'zim telefonim puli yo'q ekan, mana bitta ukamga iltimos qildimda, nima dedim, Toshkentda edim, Sergeliga ketyapti edim. Ha. Menikida telefonda pul tugagan ekan. Aha. Shunaqangi yomon yomg'ir yog'ayapti, anaqa yo'li bor ekanda, burun qaynatam o'roqni 3 marta yerga tiqib, sof sof bobolarim deganda yomg'ir to'xtar edida. Shuni qilib men uyda emas edim. Nima qilib? Ayamga aytmoqchi edim, endi sen chiqib qolding, mayli, endi senga ham aytaman. Ha, mana xolam, opamga beryapman. Ha, opangga bergin. Alo. Assalomu alaykum, aya. Ha, Malika, qanday? Yaxshi, rahmat. Men mana bitta ukamdan iltimos qildim, biror telefonda telefon qilyapman, uzr endi. Telefonda Ha, mayli. tugagan ekan. Ha, bu Uyda o'roqlaring bor. Yerga tig'ib olib turib 3 marta sof sof bobolarim deb yo'lini qilib qo'yinglar, bu yomg'ir to'xtasin. Meni qaynatam shunaqa qilar edi avval. O'zini yo'li bor buni ham der edi. Nimani deysan? Voy, hali tushunmabdi-yu bular, anqolmabdilar. O'roq borku, o'roq. O'roq. Tushundingizmi?